Azizler tomosha qilayotganingiz omon omon dasturi va biz davom etamiz. Bizni aziz mehmonimiz aynidam davramiz ishtirokchilar, ularni bugun kuy qo'shiqlaridan va albatta betakror shu suhbatlardan sizning ham ko'nglingiz yorishi aniq. Aynidam davramizda Safo guruhining solisti, sozanda, xonanda, madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni sohibi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Toir Asqarni qarshi olasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xursand bo'ldik. Sog' bo'linglar. Shu vaqt bo'linglar. Sizni muxlislarimiz sog'inishgan edi. Lekin hozir e'londan biroz hayratda bo'lganlar ham bo'lsa kerak. Nega Toir Asqar dedi bu qiz? Nega bunday deyishdi? Noto'g'ri gapirib qo'ydimi degan xulosalarga nima deysiz? Toir Asqar deb o'zim mana qildim. Endi Asqar otam otlari bo'lgani uchun shu. Mana nima deysiz, sahnani, sahna ko'rinishiga taxallus dedim. Shunga Toir Asqar deb o'zimga qadim nima qildim? Endi hozir Toir Qo'ziyev, Toir Asqar deb maqlishadi. Asosan otim Toir, otam nomlari Asqar. Asqar. Qachon oxirgi marta metrodan foydalangansiz? Yaxshi savol bo'ldi. Hozir endi zamon nima deydi? Hamma zamonaviylashib ketgandek, shaxsiy avtomobil egasi bo'lib qoldik. Odamga oson endi shaxsiy avtomobilni qayerga xolasiz. O'z yo'lingizga olib boradi kerak manzilga. Metroga tushganimga ancha yil bo'ldi. To'g'ri eslamayman. Lekin bir rostdan ham keyingi nimalarni bir o'ylab qo'yamiz. Shu navoralarni, farzandlarni oborib aylantirib ancha bo'ldi metro bekatlariga tushmaganimizga. Sog'inasizmi metroni? Albatta. Sog'inasizmi? Endi men bir narsani aytaman, mana chet davlatlarga ko'p borganmiz. U yerdagi metrolarga tushganmiz. Taqdir taqozosi bilan endi aylanish kerak. Hech bo'lmasa metroni ham ko'ramiz deymiz. Transport o'tdi ham. Lekin men shuncha joylarda ko'rdim. Masalan, Yaponiyani metrosiga borib tushdik. Ana. Germaniyalarda bo'lganimizga, Yevropa davlatlaridagi nima desa bo'ladi? Bizani metro boshqacha. Eng chiroyli metrolardan bittasi dunyoda. Hozirgi kundagi jadal zamonda metro yurish birmuncha o'ylayman qulay. Ayniqsa yoshlarga tirbandliklardan qutultiradi. Masalan, men Toshkentning nari betida turaman, ozgina chetog'ida. Lekin bizga o'sha Do'stlik metrosi yaqin. Ana. Oldin Chorsu liniyasi deyilardi. O'sha yerdan bilaman, ba'zilar o'sha Valsaptida yoki bo'lmasa ozgina bir yarim asonaga burastonovga kelib bo'lmasa avtomobili bor. O'sha yerga qo'yib. O'sha yerga qo'yib, metroda ketib, narigi burchagiga aytadiki, borib kelib, bozor qilib keldim, hatto boshqa sherigidan ham tez borib keladi. Ana shunaqa. Chunki metroni shunaqa qulayliklari bor. Toir aka, chet elda bo'lgansiz, mana metrolarda ko'p tushgansiz, hozir o'zingiz ham aytib o'tdingiz. O'sha chet eldagi metrodan foydalanuvchilar bilan bizdagi foydalanuvchilar o'rtasida qanaqa farq bor? O'sha Yaponiya metrosida bir ahamiyatli joy bo'ldiki, o'sha eskalatorda chiqib ketayotganda ham odamlar juda haligi Yaponiyani o'zi odobli juda tartibini zo'r deyishadi. Shunaqa narsani guvohi bo'ldik. O'sha metroda ketganda hattoki joylar alohida belgilangan joylar bor, masalan, o'sha yerdagi odamlar o'tirmas ekanda. Ochiq qo'yish. Ha, ochiq turadi, chunki o'sha yana bir joyini eshitdim, o'sha muallimlar, o'qituvchilar, yosh kattalar asosan o'sha ziyoli insonlar agar bo'lsa, boshqa odamlar, studentlar yoki o'tirib olmas ekan. O'sha joyda o'sha o'qituvchi yoki o'sha ziyoli insonlar yaxshi tomoni u bekatdan bu betiga borguncha qo'liga kitobini olib, haligini darsini o'qib, odamlar hammasini qo'lida ko'p, ayniqsa yosh kattalarni ko'proq qo'lida kitob, talabalarni qo'lida kitob. Bu qayerda? Yevropadami yo'q? Yevropada ham. O'zimizda ham bor, men metroda. Bizda ko'proq ularni o'rni naushniklarni, ya'ni quloqchinlar egallagan. Lekin o'sha kitob ko'targan odamlarni ko'p ko'rdim, o'tirib. Ozgina bo'lsa ham bir narsani o'qiydi. Men aytaman, hayron vaqtidan tejamli foydalanyapti deydi. Albatta, unumli. Yaxshi, unumli foydalanyapti. Menda bir fikr tug'ilib qoldi. Shu metroda ovozni o'rnida-da, shu ovozni o'rnida u bekatdan bu bekatga yetguncha tinch turadi-yu ovozdan keyin. Shuni o'rniga masalan Toir aka Asqarni, Toir akani qo'shiqlarini qo'yib qo'ysa nima bo'lar ekan? Endi yaxshi fikr aytdingiz. Masalan, ertalabdan odamlar uyg'ongandan keyin sal uyg'otishga mosroq, yumshoqroq, tempini tez emas muzika qo'yish mumkin.
Az gün peşinge yakınlaşken de şimdi hayat uyğandı adam, tez rağ müzika. Keç kurumda de yani hali müzika işlep, işten ki otken de ki adam yani az gün hardık çıkarış için yani başka çıra müzika. Mesela böyle şey mümkün. Kelim o şey vaxtlarını bolu bolu bir işteydin mi olmasa? Tonge, çüşki paytke ve keçki paytke. Aman aman bekatı da tonge müzika. Tonge müzika, hop. Ben de bayağı gitkenizi metro yürüp gitti. Az yine 10-11 bu kaldı. Şendeki müzik. Aha. Tüşlük payetteki müzik. Kanı kirliyle. Kirliyle. O şey var. Retro konsertlarda shunday fikrlarni eshitdim. Ya'ni ular bugungi kunda raqobatlashaman desang, san'atkor ham yo'q, topilmayapti. Ya'ni bir paytlar Oxinjon Muhriddin bo'lsa, hozirgi paytda topish qiyin bo'lib qoldi degan fikrlarni aytdilar. Ijodkorga demak raqobatdosh kerak ekanda doimiy. Siz qanchalik qo'shilasiz? Raqobatchilar topilyaptimi? Siz ham shu xulosadamisiz? Ha, bor raqobatchilar bizga ham. Raqobat degani meni yaxshi. Yaxshi ma'noda. Yaxshi ma'noda.
Bu degani ijodkorga ozgina shunaqa turtki bo'lib turmasa, dangasi bo'lib yoki ozgina havo aylanib qolishi mumkin. O'zini ozgina mehnatini o'zini o'zi nima deydi? Harakatga keltirib turmasa, atrofdagi maqtovlar yoki haligidek e'tibor kuchli bo'lgandan keyin bemalolroq bo'lib qolishi mumkin. Odam endi meni hamma qabul qilyapti-yu deb. Lekin ijodkor odam har doim o'ylayman, o'zini ichida ijodi bo'lib turish kerak, yangilanib, yangi narsalar turish kerak. Umuman mana shu raqobatchilarni kimlar deb e'tirof eta olasiz? Raqobatchilar. Endi o'zimiz do'stlarimiz, masalan, Abrorjon do'stimiz bor, Abror Zufarov. Uni raqobatchi demaymiz, biz bir xil yo'nalishda nima qilganmiz. Endi ko'proq u masalan, klassikaga, milliy musiqani chuqur biladi, yaxshi ijrochisi. Shunga u o'sha tomonlarga ahamiyat qiladi. Tanovorni hincha sozlar bilan uyg'unlashgani juda boshqacha bo'ldi, eshitdingizmi? Eshitdim, eshitdim. Endi bu shunaqa bir hayotda tasodiflar emas u. Bo'lib turadi. Masalan, Hindiston elchixonasiga shu o'sha tabla chaladigan ismlari esimdan chiqdi, hali 7 yosh ekan. Ular malaka oshirgani kelib, o'zini markazida keladi shu boqona. O'zbekistonda ham musiqachilar bilan tanishib. Endi musiqachilar shunaqa bo'ladi-ku, o'zi ko'rishganda birpas gaplashish kerak, musiqa soz suhbat bo'lish kerak, qiziq bo'lgandan keyin. Mani ham shunaqa joyga taklif qilishdi, qarasam, aynan shu barmoqlari chaqqon. Endi juda hind musiqasini yaxshi ko'ramiz, eshitib. Aytdim, shu bilan bir qanaqadir eksperiment sifatida shu tanovor o'zimiz milliy kuylardan chiqar. Endi ularga qiyin emas, haliginga. Endi bir boshqacha bir tus bo'ladi-da. Siz bugungi kundagi yosh ijrochilarga ijrosiga ham befarq emas ekansiz. Ayniqsa yigitlar, qo'shiqchi yigitlarni ham birozgina tanqid ostiga olar ekansiz. Buncha bu yig'loqi bo'lmasa, bolaga o'xshab qo'shiq aytmaydimi degan joylaringiz ham bo'lgan ekan. Kimga tanbeh berdingiz? Yo, endi shogirdlar kelib, ba'zi paytda ustoz endi bir nima deydi, ijod namunasidan ko'rsatmoqchi bo'lishadi yoki bir fikr so'rashadi. O'shanda bir oz gap esimga tushdi, bir shogird yigitimiz bor, yonimda yurib. Shuni aytaman dedi, shu bilan mayli aytgin, qani eshitaylik deymiz. O'sha nima narsa bo'lsa ko'rsatgin. Endi ko'pchilik shogirdlar yoningizda aytishga uyaladi, yo'q qo'rqadi, salovat bo'lsa-da yozib keladi. Studiyada kiradi yoki bir joyda yozadi, shuni tayyor eshitiradi. Kimay o'shanda bittasini eshitdim, nuqul. Yani shukurlikka tushgan, yaxshi ko'rib qoldim seni, endi sensiz nima qilaman? Aytmay, o yigit o'g'il bola, nima uchun yig'laysan? Yo'q, adabiyotga taqaladi, she'r aytaman, she'rni kim yozdi desam, shu o'zim. She'r ham siqilgan shoir yozdi. O'rtog'im bilan o'zim yozdim, aytdim. Ikki kishi siqilib. Ha, aytdim, shoir ham o'zing, aytuvchi ham o'zing, musiqa yozuvchi ham o'zing, atrofda boshqa fikr beruvchilar yo'qmi maslahat? Endi ular o'zini ijodida shunaqa, bizda ham shunaqa bo'lgan. Sevgini, muhabbatni kimgadir bo'lsa, uni vasf qilish kerak dedim. Uni tashab ketding mani. Ya'ni gulim olmading yoki mensimading emas. Uni qoshini, ko'zini, yurishini, turishini, gapini, so'zini ta'riflash kerak. Ta'riflash kerak. Ana keyin o'zi yaxshi ko'rib qoladi-da. Patpiska tashamading deb yig'lab yotdi. Layk bosmadi. Ozbekda o'g'il bola dedi, bunaqa yig'lab yotmaydi, nima bunaqa? Naborot, aksincha yoki u bolaki mana shu ishga shunchaki qaysi qo'shiq chiqadi. Aynan biz sizni Omonamon sahnasiga taklif etmoqchimiz. Yana bir go'zal taronani birgalikda muxlislar bilan hamohanglikda eshitamiz. Kunduz hayollar surib yorim jamolini o'ylayman. Kecha kunduz hayollar surib yorim jamolini o'ylayman. Yuragim dum duolar aylab aning kamolini o'ylayman. Yuragim dum duolar aylab aning kamolini o'ylayman.
gece kündüz hayaller sürüp yarın cemalini oynayım ben. Saçığın şeleb uzı, ahu kebil humardır közü. Sundu saçığın şeleb uzı, ahu kebil humardır közü. Şeyda kılır en ingil yüzüne, topkara halını oylayım ben. Şeyda kılır en ingil yüzüne, topkara halını oylayım ben. Gece gündüz hayaller sürüp yarın cemalini oylayım ben. Gece gündüz hayaller sürüp yarın cemalini oylayım ben. Boştun ayağıdır melahat, aksineyü hem sarğı kavmet. Boştun ayağıdır melahat, uşendedir bar letafet. Ruh sarı alını oylayım ben. Uşendedir bar letafet, ruh sarı alını oylayım ben. Gece gündüz hayaller sürüp yarın cemalını oylayım ben. Gece gündüz hayaller sürüp yarın cemalini oylayım ben. Hilalını oylayım ben. Ham yana şiirin kelamın, kavşik hilalını oylayım ben. Gece gündüz hayaller sürüp yarın cemalını oylayım ben. Gece gündüz hayaller sürüp yarın cemalını oylayım ben. Aferin. Rahmat. Sağ bo'linglar. To'g'ri, juda ham xursand bo'ldik. Shu vaqt bo'linglar, rahmat. Bizga ajratilgan vaqt ham sekin-astalik bilan nihoyalab bormoqda. Shunday ekan, doimgidek siz aziz vatandoshlarimizga sog'lik, omonlikni sog'ingan holda yana omon-omon tonglarda omonlikda diydorlashguncha xayr, omon bo'ling.